Barchaga salom. Men sizlar bilan hozir bitta fakt ko'rsataman sizlarga. Sizlar balanddan parkur qilishni qiyin deb o'ylaysizlar, ammo pastdan parkur qilish ham qiyin. Mana pastdan parkur qilib ko'ringlar, o'zinglar xohlasanglar tekshirib ko'ringlar. Bekka yetguncha ulgurmay qolish mumkin. Mana pastga suv quya olmaydi. Parkurni yaxshi bilganlar quya olishi mumkin. Lekin bilmaganlar parkurni quya olmaydi. Pastga sakrab ana ko'ryapsizlar. Mana pastdan parkur qilish qiyin. Men hozir yaxshi bilaman parkurni. Hozir menga pastga parkur qilish qiyin emas unchalik. Ana menga ham qiyin-da. Mana eng balandga chiqib ko'rsataman. Men ham yaxshi bilmayman mana parkurni. Endi 75 ga 15 deyapman. 75 ga 25. Endi parkur. Ana mana shu paytlarda o'xshaydi. Qaranglar. Xullas, parkur qilish qiyin. Boshqa joyga qo'yardim. Mana suvda pastda parkur qilish qiyin. Bo'lmasam sizlar bilan yana ko'rishib qolamiz. Men sizlar bilan Yahyobek bo'ldim. Men sizlarga bitta fakt o'rgatdim. Like bosib obuna bo'linglar, iltimos.